Saylov yoshiga yetgan fuqarolarimiz yurtimizdagi siyosiy partiyalar haqida ma'lumotga egami? Ular o'z saylov okrugidan saylangan deputatlarni taniydimi? Menimcha ko'rsatuvning navbatdagi sonida aynan shu kabi savollar bilan jamoatchilikning bu boradagi bilimlarini o'rganishga harakat qildik. Uzr, hozir esimda yo'q ismlari, lekin ayol kishiga ovoz berganim Adolat partiyasidan edi. O'zingizni okrugingizdan saylangan deputatlarni taniysizmi? Yo'q. Yo'q. Hozir aniq esimda yo'q lekin. O'z okrugingizdan saylangan deputatlarni taniysizmi? Yo'q. Yo'q, xabarim yo'q. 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 Yo'q, tanimayman. Yo'q, tanimayman. Yo'q. Taniyman. Taniyman? Yo'q, tanimayman. Men tanimayman, aka. Tanimaysiz. Yo'q. Yodimda yo'q. Yo'q, anam bilmaydi. Yo'q, aka. Ha, albatta. O'zimizdan saylov orqadan Abdullayeva Barno degan opaga ovoz berganman. Adolat sotsial demokratik partiyasidan. Taniyman, rost. Ha, yo'q. Taniyman. Sizning familiyangizni bilsangiz ayting. Tosh Temirov Bahrom Baxtiyorovich. Qaysi partiyadan kishi? Adolat. Sirojinagan taniyman. Siz qaysi partiyadanligini bilasizmi? Anig'ini hozir eslolmayman. Yo'q, tanimaysiz. Yo'q, tanimayman. Yo'q. Yo'q, hozir endi eslolmaysiz. Yo'q, tanimayman. Yo'q. Tanimayman. Yo'q, esimda yo'q. Ha, tanimayman. Sizning familiyangiz nima? Fotama Zollakramovna edi. Qaysi partiyadan? Xalq demokratik partiyasi. Yo'q, yo'q. Ammo o'zim deputatmanku. Yaxshi. Farg'ona viloyat Furqat tumani. Xalq deputatlari kengashining deputatiman. Bizning hududdan Oliy Majlisga Qonunchilik palatasiga Ahmadjon G'aniyev deputat etib saylangan. U ham Milliy tiklanish demokratik partiyasidan bitta partiyadanmiz. Hozirgi kunda o'zi ko'pchilikni deputatlarga bo'lgan fikri ijobiy tarafga o'zgarish o'rniga. Beshtaligini bilaman, lekin ismligi aniq ismda yo'q, uzr. Siyosiy partiya to'rtta. Siyosiy partiyalar yo'q, bilmasam. To'rtta siyosiy partiya bor. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, Adolat sotsial demokratik partiyasi, undan tashqari o'sha ekologik harakat bor, Milliy tiklanish bor, Xalq demokratik partiyasi bor. Uchta partiya bor shekilli. Beshta. Milliy tiklanish demokratik partiyasi, Xalq demokratik partiyasi, Ekologiya demokratik partiyasi, keyin Adolat sotsial demokratik partiyasi. Yo'q, bilmayman. Nima qilsam? Yo'q. Bilasizmi? Xalq demokratik partiyasi. Ekologik demokratik partiyasi, Milliy tiklanish demokratik partiyasi. O'zi xayol joyda emas o'g'i. Xalq demokratik partiyasi, Ekologiya partiyasi. Ismini chiqdi qo'y. 5 ta, 5 ta bor. Qanday? Demokratik, keyin ekologiya. Bilmayman qolganlarini chat. Ekologik harakat, Xalq demokratik partiyasi, Liberal demokratik partiya, Milliy tiklanish. Keyin Jahon Otajonning yangi partiyasi bor. Adolat partiyasi, Liberal demokratik partiyasi, Xalq demokratik partiyasi. Esimdan chiqib qoldi. Meda O'zli deb, Milliy tiklanish, Xalq demokratik i yana bitta qoldi. Adolat bo'ldi shular. To'rtta. Liberal, Adolat, keyin ekologiya bor, keyin Xalq deputat partiyasi bor, demokratik. Milliy tiklanish esa chiqqan. 5 ta, 5 ta. 5 ta siyosiy partiya mavjud. Qanday? Xalq demokratik partiyasi bor, Milliy tiklanish demokratik partiyasi bor, Adolat sotsial demokratik partiyasi bor. Yana ikkitasi bor edi, hozircha eslamayman uncha. Hozirda 5 ta partiya mavjud ekan. Qanday? Demokratik, Xalq demokratik partiyasi, Adolat demokratik partiyasi, anaqa yangi ekologiya partiyasi tuzildi. Unaqa xabarim yo'q. 5 ta siyosiy partiya. Qanday? Ular hozir yodimda yo'q. To'rtta? Qanday? Adolat bor. To'chini bilmadim, lekin deputat shu eng zo'r ketayotgan hozir Rasul Kusherbayev. Omad tilayman. Bugungi kunda 5 ta Liberal demokratik partiya, Adolat sotsial demokratik partiyasi, Xalq demokratik partiyasi va yana yaqinda qo'shilganlardan ekologik partiya va Milliy tiklanish demokratik partiyasi. Yoshlar ittifoqi, keyin O'zbekiston 5 ta. Qanday? Adolat sotsial demokratik partiyasi, keyin yana ana bilmas kelman degan osi. Ekologiya partiyasi, yana Xalq demokratik partiyasi. Kechirasiz. Amga qarang. Это делает наша молодёжь. С. Бычки всё такое. Поняли, да? С. Там это. Гордо мирон. Кисточки.
Bilmadim. Beshta. Qanday? Adolat, Xalq demokratik, O'z demokratik, yana nimadirlar. Beshtami bo'lishi kerak menimcha. Nomma-nom bilasizmi? Milliy tiklanish bor, keyin ekologiya partiyasi bor, keyin xalq manfaatlari, xalq demokratik. Shu bilganlarim shular o'yga hozir qiziq. Men bilmayman. O'zbekistonda 4 ta shakl. 5 ta? Qanday? Adolat, liberal, demokratik partiya. Ekologiyami? Ha, ekologiyani saqlashmi, muhofaza qilish, yana bitta qoldi. Bo'ldi, esingizda yo'q. Adolat, yuksak, nima yuksalish, nimadir, bilmayman, qarochi. 5 ta partiya. Adolat, sotsial demokratik partiyasi bor, keyin o'qigan esimda yo'q. Rahmat. 4 tami shunaqa. Nomini bilasizmi? O'zli deb, bittasi shunaqami, o'zli deb, Adolat. Nima edi yana? Yo'q, esda yo'q lekin. Bilmayman. 4 ta siyosiy partiya mavjud: Adolat, Xalq, O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, Milliy tiklanish demokratik partiyasi. Ekologiya ham qo'shildi. 5 ta bo'ldi. 4 ta. Qanday? O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, Milliy tiklanish, Adolat, Xalq demokratik partiyasi. 5 ta. Qanday? Liberal demokratik partiyasi, Adolat demokratik partiyasi, Tiklanish va ekologiya va Yuksalish demokratik partiyasi. Yuksalish. Kesib tashlaysizlar. Xalq manfaatlari partiyasimi? 4 tami 5 ta partiya bordi. Nomma-nom eslolmayman. Nomma-nom eslolmayman lekin.